Buxoroda Navoiyga do'stini ko'rish maqsadida kelgan yosh yigit Navoiy davlat konchilik institutida o'g'irlikka qo'l urdi. Ayni damda biz mavjud holat yuzasidan jurnalistik surishtiruv olib boramiz. Ayni kuchga to'la 25 yoshida qo'shni Buxoro viloyatidan Navoiy viloyatiga do'stini ko'rish maqsadida mehmonga kelgan yigit o'g'irlikka qo'l urdi. Siz guvohi bo'lib turgan jarayon esa Navoiy davlat konchilik instituti binosi. O'g'ri mehmon binodagi o'qituvchilarning tushlikka chiqqanligidan ayyorona foydalanib, bo'sh qoldirilgan xonalarning biridan ayollar sumkasidagi pullarni olib qochadi. Tabiiyki, uning qing'irishlari xonadagi kameralar xotirasiga muhrlanib qolgandi. Kirdim. Asosiy darvozasidan qorovul nimalari bor ekan. Tanaffus bo'lgani uchun o'quvchilar kirib chiqib yurdi. O'quvchi deb talaba deb o'ylashdimi? Hech kim so'raganim yo'q. Shu xonaga kirgan paytimda ham eshik ochiq edi. Tushlik payti bo'lgani uchun o'quvchilar hammasi bir joyda tushlik qilyapti. Xonada hech kim yo'q edi, eshik ochiq edi. Tortib ko'rganda ochiq edi. Eng achinarlisi shundaki, yigit bundan avval ham shunday ishga qo'l urib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi bilan sudlangan. So'nggi pushaymon o'zingga dushman deya bejiz aytilmagan. Bugun 25 yoshli fuqaroga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi ko'rilgan bo'lib, mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Sevinch Majidova, Javohir Alqulov, Millar informatsion dasturi. Navoiydan.